Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Biz uchun qadri baland bo'lgan Zo'r TV kanali aktyor ko'rsatuvining aziz do'stlari. Assalomu alaykum, Zo'r TV telekanali aktyor loyihasiga tashrif buyurgan aziz mehmonlari. Aktyor ko'rsatuvining navbatdagi sonida yana sizlar bilan teleekran orqali hamda studiyamizda ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Demak, biz Zo'r TV telekanali aktyor loyihasi biz boshladik. Asalxon, bilasizmi, bitta narsa aytsam xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, bemalol aytavering. Bugun sizga sovg'a olib chiqish esimdan chiqdi. Ziyorbek, men shuni bilib, bugun sizga o'zim sovg'a olib keldim. Mana sizga Smile choy. Joyingizda o'tirganingizda ichib o'tirasiz. Rahmat, rahmat sizga kattakon. Demak, aktyor ko'rsatuvining bosh homiysi Smile T savdo belgisi hamda ko'rsatuvimiz homiysi Maki savdo belgisi. Aynan aktyor ko'rsatuvini bugungi sonida ishtirokchilarimizni kutilmagan vaziyatlar kutmoqda. Unda men tezroq borib, shu ma'lumotni ularga beraman. To'ppa to'g'ri. Asalxonga bitta olqishlaringiz. Demak, aktyor ko'rsatuvini boshlaymiz. Men hozir hakamlarimizni tomoshabinlarimizga tanishtirib o'taman. Ustoz san'atkor, ko'plab ijodkorlarni san'at yo'liga kuzatgan ajoyib pedagog, kuchli rejissyor, shuhrat medali sohibi Mahmud Rashidov. Keyingi hakamimiz, ko'rsatuvimiz mehmoni, xushovoz xonanda, ustoz san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavluda Asalxo'jayeva. Aktyor ko'rsatuvining navbatdagi hakami kino va teatr aktrisasi. Bizni qalbimizdan joy olgan ajoyib aktrisa Dilnoza Kubayeva. Iqtidorli san'atkor, aynan taqlid yo'nalishida o'zini yo'liga ega bo'lgan ajoyib ijodkorimiz Sherzod Boymurodov. Sherzod aka, biz sizni bu ko'rsatuvga bekorga chaqirganimiz yo'q. Xo'sh. Bilasiz, aktyor ko'rsatuvi aynan taqlid yo'nalishi bo'yicha boradi. Ishtirokchilarimiz o'z taqlid namoyishlarini mana shu sahnada ko'rsatishadi. Biz sizni bilamiz, ko'plab san'atkorlarning ovoziga taqlid qila bilasiz. Keling, hozir tomoshabinlarimiz oldida va hurmatli tele tomoshabinlarimizni ko'z o'ngida bitta bir yaxshi ko'rgan san'atkoringizga yana bitta ovozlarga taqlid qilib bersangiz. Bo'lmasam, faraz qilasizlar Sevinch Mo'minova. Bo'lganda aktyor ko'rsatuvida nima degan bo'lardi? Qani? Assalomu alaykum, aktyor ko'rsatuvga men chaqiribsizlar. Albatta, Dindozoxon, mana shedi muxlisim. Biz qo'shig'ni juda ham yaxshi ko'radi. Abali do'stiyoram, labida asal bo'l bor. Gunchisida mumiya, lekin molda pama. Mana shedi muxlisim. Bular mana bitta yangi qo'shig'im. Duk-duk urar yuragim seni o'ylab. Duk-duk-duk asilan chalib turing. Ey, olqishlar qo'yamiz. Hey. Mana shunday hozir o'ylanib qoldim. Sevinch Mo'minova nafas olarlarmi? Bu ham bir iqtidor. Rahmat, rahmat kattakon. Bitta olqishlab qo'yamiz. Sherzod Boymurodov. Men ko'rsatuvimizni cho'zib o'tirmayman. Sahnaga birinchi ishtirokchini taklif etib qolaman. Demak, Shahzod Ibodullayev. Toto Kutunyo obrazida marhamat. Lasciatemi cantare. Con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Shahzod, salom. Salom. Menimcha bugun muxlislar bilan birga Italiyaga sayohat qilamiz, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Shahzod, menimcha siz 4-chi ko'rsatuvimizdan keyin, ya'ni Justin Bieberni taqlid qilgandan so'ng, uni muxlisi bo'lib qoldingiz, to'g'ri? To'g'ri aytasiz, uni ashaddiy muxlisiga aylanib qoldim. Mana orqamga rasmlarini ham chizdirib olganman. Mayli Shahzod, bugungi chiqishingizga qanday tayyorgarlik ko'rdingiz? Tayyorgarlik yaxshi bo'ldi, juda yaxshi bo'ldi, o'zimga yoqdi. Uni mimikalarini o'rganishga harakat qildim. Boshidan oxirigacha o'rganib chiqdim, yaxshi chiqadi degan umiddaman. Bo'lmasa Shahzod, sizni Italiyaga kuzatib boraman. Rahmat. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare
sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Махмуд ака, нима бўлди мана биринчи иштирокчимиз? Тото Кутуни образида чиқдилар. Биринчи иштирокчимизга келсак, ўша-ўша қанақадир бир дадил ҳаракатлар талаб қилинади. Унда фон яхши. Бугунги биринчи қадам учун сизга раҳмат, омад ёр бўлсин. Раҳмат устоз фикрларингиз учун. Мавлуда Асалхожаевага навбат. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Не ўхшаган, жонлироқ бўлса ундан ҳам яхши бўларди, лекин o'xshatdim lekin. Bo'ladi. Dilnoz aka, marhamat fikrlaringiz. Birinchi bo'lib boshlash mas'uliyatli-a. Lekin men ustozlar, men yigitda bir ortiqcha hayajon, o'zini yo'qotish holatlarini ko'rmadim va siz uchun juda ham sevindim. O'sha ustozlarim aytgandek, harakatingiz, ishonchingiz, o'sha sahnani yaxshi ko'rishingiz shundoqqina sezilib turibdi. Hamma ijodkorlarga rahmat aytaman va sizni kelajagingiz juda ham chiroyli ekanligiga men ishonaman. Omad. Rahmat. Rahmat, rahmat fikrlaringiz uchun Dilnoz aka, Sherist aka. Shu nohotki shu Тото Кутуни Руслан Шарипга ўхшайдими? Одам одамга ўхшайди, шерист ака. Қанақадир Руслан Шарипга ҳам ўхшатиб олдим-да. Лекин яхши, қанақадир ўхшаган, менга ҳам ёқди, лекин. Шунақа одам ҳарактерини топган ролларини. Шунақа одам бўлган Тото Кутуни, мана шундай бемалол бўрзи одамлар бўлади. Бағри кенг, а? Бемалол. Шерзот ака ҳам ош еб туралади Тото Кутуни билан, шунча шунақа. Улпат акалалик, а? Rahmat, rahmat fikrlaringiz uchun. Xo'sh, ishtirokchimizni o'z joyiga kuzatib qolamiz. Ikkinchi ishtirokchimiz Sarvar Mirzalimov, turk yulduzi Ibrahim Tatlıses obrazida. Marhamat. Noq ishtirokchilarimizdan biri Sarvar Mirzalimov. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar a'lo. A'lo. Bu juda ham yaxshi, chunki bugungi chiqishingiz uchun bu juda ham muhim. To'g'ri. Chunki o'tgan safargi obrazdan ko'ra bu safargisi juda qiziqarli, juda yorqin ranglarga boy obraz tushdi menga. Demak, tayyormisiz? Chiroyli olib chiqishga harakat qilaman. Va bizning hamkorimiz Svetlana S liboslar saloniga juda ham katta rahmat bilmoqchiman. Chunki har xil obrazda chiqqanman, har xil personaj yaratganman. Ular yordam berishyapti bizga. Demak, tayyorsiz. Tayyorman. Marhamat. Rahmat. Hoş geldin yar, yüreğime gel.
Hoş geldin ya yüreğime, boş ver ben. El alem ne derse desin, hadi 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 hadi. Ay, ay. Haydi li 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 ya. Haydi li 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 ya. Haydi li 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 ya. Haydi. Рахмат! Ikkinchi ishtirokchimiz Mo'lda aka, keling, sizdan boshlaylik. Ibrohim Tatlisevskiy o'xshatdi rosa, lekin juda yoqdi. Chunki xuddi Ibrohim Tatlisevskiy ko'rganday bo'ldim. Juda ham o'rnida. Turkchasiga nima deyapti? Hadi, hadi deyapti. Yoqdi. Tashakkurlar. Ustoz Mahmud aka. Harakati bor, yaxshi. Ba'zi bir yana diqqatni tortadigan daqiqalar bo'ldi. Shu narsalarni e'tiborga olish kerak. Xalaqit beradigan narsalarni iloji boricha chetlab o'tish kerak demoqchiman-da. Sog' bo'ling, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat. Men ham o'xshatdim, hattoki teskari o'g'irlib turganlarida yo'q, biz Mo'lidapon bilan o'xsha, halitdan o'xshayapti, ko'z tegmasin dedik. Sarvarjon, harakatingiz juda ham yaxshi. Rahmat. Hozir Ibrohim Tatlisiz, Ibrohim Tatlisiz sizni oldingizga odam jo'naydi, ha bo'ldimi javob? Rasa hade canım, hade canım deb rasa kuyundilar sizga. Ha deyman. Rahmat, rahmat. Sherzod aka, siz nima deysiz endi? Endi nima deymiz? Ibo shouni muhiti bor. Zo'r. Menga yoqdi. Qoyil. Rahmat. Rahmat. Aktyor ko'rsatuvining navbatdagi ishtirokchisi Madina Tolibova jahon yulduzi Marilyn Monroe obrazida. Marhamat. I wanna be kissed by you, just you, nobody else but you. I wanna be kissed by you alone. Madina, bugun siz go'zal va betakror aktrisa Marilyn Monroe obrazida chiqasiz. Albatta, aynan bu obraz menga tushganida juda ham xursand bo'ldim, chunki bu obraz menga juda ham oson va qiyinchilik tug'dirmaydi deb o'yladim. Lekin juda ham qattiq adashibman. Juda ham qiynaldim, chunki u ham aktrisa, ham xonanda. Ko'p izlandim, juda ham ko'p mashqlar qildim. Bir paytning o'zida ashula aytib rolga kirishi, rol o'ynayotganda o'sha o'zidagi massovka bilan, o'zining yonidagi sozandalar bilan ishlashi juda ham menga qiyinchilik tug'dirdi va bugun eplayman deb umid qilaman. Madina, men sizga ishonaman, siz albatta eplaysiz. Marhamat. Rahmat.
bo'lishadi. Yoki bugun meni tug'ilgan kuni deb o'ylashyapti. Balki. Balki bo'lishi mumkin. Bejizga aytishmayapti. Mana Madinaxon qarang, gapirayotganimda ham mikrofonni pastroq tutib turibman, chunki bizni yonimizdagi odamlar ham, bizni ekran orqali tomosha qilayotganlar ham bizni ko'rish kerak-da. Lekin menga qolgan hammasi yoqdi. Omad tilayman, Madina bo'sh kelmang. Sherzod aka, marhamat. Ora-orada shamol ham bo'lib turganda ham zo'r bo'lardi-da. Shamol endi xudo xolisa bo'ladi. Mana qish yaqinlashyapti, bo'ladi shamol ham. Joyingiz deganlashingiz mumkin. Navbatdagi ishtirokchimiz Davron Kalbayev. Eminim obrazda, marhamat. Davron, siz oldindan rep yo'nalishga qiziqqanmisiz? Yo'q, rep sohasi menga umuman qiziq emas edi, lekin o'sha menga berilgan obrazda Eminem tushgani uchun men o'sha rep yo'nalishiga biroz chuqurroq kirishga harakat qildim. Ayniqsa Eminem yo'nalishi, uni hayoti, ijodi bo'yicha o'rganganimda menga o'sha umuman rep sohasi, Eminem hayoti menga juda ham yoqdi. Menimcha siz rep o'qishda juda ham qiynalgan bo'lsangiz kerak, chunki eshitishim bo'yicha Eminem 1 soniyada 3-4 ta so'zni aytib o'tishga ulgurar ekan. To'g'ri aytasiz. O'zi boshida men jonli olib chiqmoqchi edim, chunki rep yo'nalishi bir qarashda osondek tuyuladi. Lekin o'ylab qarasam, chichoran ham sonagan ekanman, chunki 5 kun muddat ichida ham uni so'zini yodlash, ham jonli aytib berish, ham bitta takta 5-6 ta so'zni yetish bu 5 kun mobaynida juda ham qiyin bo'ladi. Mayli, Davron, xavotir olmang, hali finalda hamma jonli ijro qiladi. Sizga omad. Rahmat. Madaniyat institutida talabalari sizlarga omad tilab qolamiz. Mahmud aka, ustoz, bitta e'tirozim shu yonidagi yigitcha
nima deydi, asosiy qahramondan ilgariroq lab ketyapti. Hamma narsa o'z joyida bo'lish kerak-da. Ikkinchi darajadagi birinchi darajaga o'tib ketsa, bu o'sha buzilgan bo'ladi-da. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat ustoz. Shu hali menga o'sha yonidagi bola bor-ku. Ha, 50 cent. Ha. U ko'proq ko'rinib qoldi. Men ikkilanib qoldim. Endi ko'rmaganman-ku, qaysi biri dedim. Men o'yladimki, u bola birinchi o'rinda, birinchi nimada deb o'yladim, lekin rostdan u ham to'g'risini aytsam, yaxshi o'xshatdi. Sizam yaxshi, yoqdi. Yana harakat qilsangiz bo'ladi. Rahmat. Davron juda ham organikasiz, juda ham yaxshi. Omad tilayman. Sherzod aka? Davronjon, yaxshi kuzatgansiz, harakatlarini olgansiz. Menga yoqdi. Yoningizga bitta qizni ham o'ynatib qo'yishingiz kerak edi-da. U qizga shamol kerak emasmi deish qilib? Yo'q. Bunga o'zim borman-ku. Rahmat. Juda ham mehnatsevar ishtirokchi Muhammadali Mahmudov. Rus estradasi yulduzi Valeriy Miladze obrazida. Marhamat. Muhammadali, bugun siz ichki temperamenti juda ham kuchli bo'lgan san'atkorni bizning aktyor sahnamizga olib chiqasiz, ya'ni Valeriy Miladze. To'g'ri aytasiz, Asal. Hozirda menda bir shubha bo'lib turibdi. O'zbek xalqi bu san'atkorni qay darajada taniydi? Shu narsa meni qiynamoqda. Sochlari oq ekan. Sochlarini albatta tabiiy oqqa bo'yamoqchi edim. Lekin bo'lmadi. Grimdan foydalanishga ahd qildik. Sagdiyon opa yordam beradi. Kliplarini kuzatdim. Juda ham jiddiy inson. Harakatlari juda ham kam. Lekin asosan konsert versiyalarini tomosha qilganimda harakatlari, mikrofonlarni o'ynatib, aytishlari menga juda ham yoqdi-da va konsertning versiyasini olib chiqishga harakat qildim. Bugun qay darajada chiqaman, buni hakamlar hay'ati aniqlaydi. Bo'lmasam sizga omad. Marhamat. Rahmat. Yana ham o'sha Valeriy Miladzega xos xatti-harakatlarni yana ham o'rganishni davom eting. Yana ham diqqat bilan, yana ham sinchkovlik bilan. Aktyorga xos xususiyatlar bu sinchkovlik. Zehn. Omad yor bo'lsin sizga, sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. Yana. Lekin Miladze sal jiddiyroq qarashlari,
Lekin o mikrofonda qimirlatish u juda ko'payib ketdingiz-da? Chunki Ibrohim Tatlisevskiy o'xshab ketdi. Yaxshi, yoqdi. Rahmat. Shuni nimadir yetishmagandek bo'lmadimi sizga mabodo? Sherzod aka aytsinlar, nima yetishmadi Sherzod aka? Sherzod aka nima yetishmadi? Kim yetishmadi? Merlin Maro. Lekin keyin safar shu fikrimni inobatga olsangiz shakki bo'lmaydi. Albatta, albatta inobatga olarlar ishtirokchimiz. Sherzod aka, izlanish bor. Nimadir bor. Lekin nimadir yetishmayapti. Rahmat, rahmat Sherzod aka, fikrlaringiz uchun rahmat. Marhamat Muhammad Ali. Xo'sh, men bitta savol bermoqchiman Mo'lid opa. Bordi-yu, mana shu ishtirokchilar orasida sizga taqlid qilib mana shu sahnaga olib chiqadigan bo'lishsa, siz bunga qanaqa qaraysiz? Pozitiv tarzda qaraysizmi yoki de nimaga mana bu taqlid qilibdi deb? Agarda rostdan o'xshasa, unda bo'ladi. Agar o'xshatmasa, yomon bo'ladi lekin. Ballari tushib oxirida. Chinarli, chinarli. Demak, aktyor ko'rsatuvini davom ettirgan holda navbatdagi ishtirokchini sahnaga taklif etaman. Sardor Abdumannonov, bitta narsani eslatib o'tmoqchiman. Bu ishtirokchimizga ko'rsatuvimizni o'tgan sonida aynan kompyuterimiz tanlab bergan bu narsani. Bizning qo'limizda emas, Ummon guruhi tushib qolgan. Bitta ishtirokchi, a guruhda 3ta solist. Hozir ko'ramiz, Sardor Abdumannonov Ummon guruhini qay darajada taqlid namoyishini mana shu sahnada namoyish etadilar. Marhamat. Kechagina bir qizga sovg'a qilib yubordim yuragim parchasin qilmayman imkor unda qolgan azoblarga bugun o'zimman qoravul o'zimman hukmdor qilmayman imkor Sardor bugun siz yoshlar ichida mashhur bo'lgan Ummon guruhini taqlid qilasiz. To'g'ri. Ulardan aynan qaysi birini bugun sahnada ko'ramiz? Bugunmi? Uchalasini ham. Yo'q, to'xtang Sardor, men hazillashmayapman. Men ham hazillashmadim. To'g'ri, avvalgi ko'rsatuvda Davron ikkita obrazda sahnaga chiqdilar. Siz qanday qilib buni uddaladingiz? To'g'risini aytsam, haqiqatdan ham o'sha ekranda Ummon guruhi chiqqan payti shokka tushib qoldim. Bu qanaqa qilaman, buni qanaqa holatda sahnaga olib chiqaman? Yonimga ikkita yordamchi olib, ular bilan birgalikda chiqsammikan? Yoki o'sha aytganingizdek, yuzimni o'zida qanaqadir grimlar bilan 3 xil grim qilsammikan deb ham o'ylab qoldim. Lekin baribir o'sha ish jarayonida o'ylab, oxiri bir qarorga keldim. Qanaqa qaror? Endi buni sahnada ko'ramiz. Juda ham qiziqib ketyapman, Sardor. Bo'lmasam, sahnada Ummon guruhi. Marhamat. Rahmat. Bitta narsaga qiziqmanda, hozir bitta ham dekoratsiya yo'q, raqs ansambllari yo'q, qatnashmagan. Nima raqs ansambllari bilan urushib qoldingizmi?
Yo'q, gap shundaki, o'tgan galgi ko'rsatuvda menga Ummon obrazi tushganda yaxshilab o'yladim, nima qilsammikin, yordamchi olsammikin yoki o'zim o'xshatsammikin deb. Oxiri o'ylab-o'ylab bir qarorga keldim, qiynalsam ham ishlab bitta o'zim har uchala solistni o'xshatishga. Qoyil, qoyil. Ana endi shu yondashuvingizga hozir hakamlarimizning fikri bilan qiziqamiz. Mahmud aka, juda to'g'ri qaror qilgan deb o'ylayman. Ana Sardorbek, birinchidan mana loyihaga arzigulik chiqish, ijro. Aktyor degan loyihaga javob beradigan chiqish. Ikkita, uchtasini masalan bitta o'zi bajaryapti, haqiqatan ham bir-biridan farqli. Mana endi bu aktyorning ishida sog' bo'ling. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat ustoz. Menga ham juda yoqdi, zo'r. Qisqa va londa. Rahmat. Rahmat. Juda ham to'g'ri yo'l tutgansiz. Bitta o'zini ham olib chiqishingiz mumkin edi har birlardan o'zingizga. Lekin siz o'sha murakkablikdan qochmadingiz. Ofarin sizga. Rahmat. Rahmat. Topilma zo'r bo'lgan. Ayniqsa Zohidni boblabsizlarga. Qoyil, zo'r mahoratingizga qoyilmiz. Rahmat katta. Rahmat. Rahmat. Xo'sh, navbatni endi mehnat sevar ishtirokchimiz Obidjon Nasriddinov. Jahon yulduzi James Brown obrazida. Marhamat. Voy bo, Obid bir haftada sochi shuncha bo'lib ketdi. Chunki Abdullajonman. Obid, bugun ham bizni syurprizlar kutadimi? Chunki sizni har bitta chiqishingiz syurprizlarga boy. Albatta bo'ladi. Bugun ham avvalam aytganman, men hakamlardan yuqori ball olish uchun emas, avvalo xalqimizning ko'nglidan joy olish uchun sahnaga chiqaman. O'tgan safar juda ham katta tavakkal qilganman, to'g'risi. Efirga ketgandan keyin ham rosa qo'rqdim, qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi. Xudoga shukr, tomoshabinlar tomonidan yaxshi qabul qilindi. Bundan juda ham xursand bo'ldim. Ularga rahmat aytmoqchiman va yana ham ruhiyatim ko'tarilib, bugun ham bitta surpriz qilishga harakat qilganman. Juda ham katta shijoat bilan kelganman. Endi tomoshabinlarimizga yoqadi degan umiddaman. Mayli, obid, sizni shunaqa yaxshi kayfiyatda sahnaga kuzatib qolaman. Rahmat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wow! I feel good. I feel good. I feel good.
Sabina boshchiligidagi Ariana raqs guruhi. Rahmat. Qoyil, Obidjon, men bilasizmi? Hozir siz gup etib sahnada yonib ketasiz deb o'yladim. Yaxshi qiz. Sofiya, come here. Siz tushunasizmi tilini? Girl, come here. Bo'ldi, endi o'zbekcha gapiravering. I feel good. Ustoz, nima deymiz? Voy, shoshmang, iltimos, shu o'tiring. Chaqiray eting, shu o'tirsinlar. Men o'ylaymanki, shu o'sha Джеймс Браунга xos xatti-harakatlarini-chi terish kerak. O'sha Джеймс Браунни bir deganda eslatadigan xislatlarini olishga terish kerak, atbor. Sog' bo'ling. Hozir shu turishingizda o'zingizni gapirayotganingizda o'sha Джеймс Браунга o'xshatib turibsiz hozir. O'sha yerda yashayapsiz hozir, hozir turishingizda. Ayniqsa dekoratsiyalarda orasida chiqdingiz, rostdan qo'rqib ketdik biz, nima bo'lyapti ekan deb. Lekin juda ham yaxshi yoqdi. Rahmat. Ko'p narsangiz qorishib ketdi. O'sha toza, toza bor energiyasini ko'rsatmoqchi bo'ldim. U uchun menga soat kerak bo'ladi. Menga 2 minut vaqt berilgan. Men 2 minutda ichida ko'rsatishim kerak. Agar men kamroq narsa bersam, hakamlarda shunaqa narsa bo'lishi mumkin. Obijon, biz to'liq ko'rmadik Джеймс Браунни. Obijon, gap daqiqalarda emas. Hamma narsani yuqori san'at darajasida qilish kerak. Qolgan hammasi yaxshi. Fikrlar uchun rahmat. Sherzod aka, marhamat. Yaxshi, orada shpagatni tashib yuborishingiz kerak edi-da. Shpagatga vaqt bo'lmadi. Endi bular oldin yoshliklarida tekvando bilan shug'ullanmaganlar sizga o'xshab. Kelganingizda o'rgatardim shpagatni. Yaxshi, bu qizga ham gap bo'lishi mumkinmi? Zo'r partner tanlagansiz. Qarang, bu qiz hozir qanaqa tilda gapirish kerak? Do you speak English? No, men o'zbekcha gapiraman. Voy. Men qiynalyotimman xaltada, voy shoshmang. Gap yo'q, lekin hakamlar kamchilik topdi. Yana bitta narsa aytishim kerak. Bir hafta davomida nafaqat Джеймс Браунни o'rgandim, balki mana shu qizga o'zbekchani ham o'rgatdim. Ushbu vaqtim ketdi, ushani ham hisobga olinglar. Rahmat, bitta olqishlab qo'yamiz ishtirokchimizni. Men esa aktyor ko'rsatuvining navbatdagi ishtirokchisini sahnaga taklif etaman. Maftuna Xolmurodova. Estradamizning yorqin yulduzi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavluda Asalxo'jayeva obrazida. Marhamat. Maftuna, bugun siz o'zbek estradasida katta hurmatga ega bo'lgan ustoz san'atkor Mavluda Asalxo'jayevani taklif qilasiz. Xatora Asal, bugun ustoz san'atkor Mavluda Asalxo'jayeva tushdi. To'g'risi, Asalxo'jayevani ustoz san'atkorni parodiya qilish bu juda ham qiyin, chunki har bir qatti-harakatini bilib, to'g'rilab qilish kerak. Shuning uchun biroz qiynaldim. Mayli Maftuna, xavotir olmang. Chunki bugun sizni qo'llab-quvvatlash uchun Mavluda Asalxo'jayevani o'zlari ham tashrif buyurdilar. Asal, bilasizmi? Men Mavluda Asalxo'jayevaga ayyorlik qilib, ustoz san'atkorni yoshlik paytidagi qo'shig'ini olib chiqyapman. Qanaqa qo'shig'i? To'xtama, chal, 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 chal so'zing yurak. Rosa ham o'xshayapti-yu, Maftuna. Mayli Asal, meni mushugim kutib qoldi. Qanaqa mushuk? Sir. Shit.
Keling, sizdan birinchi boshlaymiz. Fikrlaringiz? Yo'q. Bitta. Ha, gaplaringiz bor. Ha, assalomu alaykum. To'g'risi, bu yerga chiqsa juda ham qo'rqdim. 3 kun shu sizni boshlagandan beri qo'rqib yotdim. Fonli so'k yuborarmikin yoki qanaqa xabular qilarkin. Sherzlikiga o'xshab achchig'iz keladi-ku. Shuna deb haligi reski-reski qila olmadim harakatlarimni qo'rqdim juda ham. Keyin siz internetlarni ko'rib, Instagramlarda ko'rdim, kecha siz tug'ilgan kuningiz ekan. Shunga hozir Qoyib Xo'jayevlarni kimdir afzal rafiq bilan, lekin manda hech qanaqasi o'xshamasdi. Hakim aka o'ziga. Lekin shunda ham yaxshi o'tdi dedi senim. Rahmat. Ana yoningizda hozir taqlid qilishdan qo'rqmaydigan san'atkorimiz o'tiribdilar. Sherzdagi fikrlaringiz. Mavluda Asal Xo'jayevaga ham o'xshaysiz. Qanaqadir ko'z qarashlaringiz Guli Asal Xo'jayevaga ham o'xshab ketadi-da. To'g'rimi qanaqadir? Endi opa singil-ku. Opa singil-da. Shuning uchun qoyil. Dvoyni udar qilibsiz. Rahmat. Rahmat kattakon. Rahmat Sherzod aka, marhamat Maftunaxon, joyingizni egallashingiz. Rahmat kattakon. Biz esa ko'rsatuvimizni davom ettiramiz va ko'rsatuvning so'nggi ishtirokchisini men sahnaga taklif etaman. U ham bo'lsa Asqar Umarxon, Bollywood yulduzi Amitabh Bachchan obrazida. Marhamat. Shaba, shaba, hungry, shaba, shaba, hungry, shaba, shaba.
Bilasiz masal, shu kompyuter ham sizdimi deyman da Hindistonni sog'inganimni. Yo'q Asqar, menimcha siz Hindiston emas, Hindiston sizni sog'inib qoldi. To'g'ri aytasiz, bu galgi obrazim Amit Ahmadjon tushgan. Shu paytgacha bo'lgan karyeramni deydimi, shularning orasida shu yoshi ulug' qariya insonlar yo'q edi. Bu aktyor sifatida ham qirrami ochishga yana bir imkoniyat ochildi deb o'ylayman nazarimda. Va menga yaqindan yordam beradigan Anor bolalar shou dastasi, Sanam ansambli, Mujiza ansambliga kattakon rahmat aytmoqchiman. Asqar, menimcha keksa odamni taqlid qilishda grim juda ham katta rol o'ynaydi. Albatta, albatta. Buning uchun menga juda ham yaqindan yordam bergan Binkov nomidagi O'zbekiston rasomchilik kollejidagi faoliyat ish faoliyatlarini olib borayotgan Sagdanabaga o'z minnatdorchiligimni aytmoqchiman. Asqar, men har doim Amitabh Bachchanni jonli tarzda ko'rgim kelar edi. Mana bugun orzum ushaladi. Orzingizni amalga oshirishda o'z hissam tekkandan xursandman. Rahmat Asqar, sog' bo'ling. ਜੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਚਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾ ਓਏ 1 2 1 2 3 4 ਓਏ ਰੂਪ ਤੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਸੋਹਣਾ ਸੋਹਣੀ ਤੇਰੀ ਪਾਇਲ छन्ना छन ऐसे छन के करते सबको घायल कह रहा आंखों का काजल इश्क में जीना मरना ये से शावा शावा माहिया से शावा शावा माहिया से शावा शावा माहिया से शावा शावा रूप मेरा सोना सोना सोनी Mo'jiza guruhiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Amitabh Bachchan janoblari. Abkizi he bolam. Rahmat sizga. Hamma joyimni rang qilib. Ustoz, nima deymiz? Loyihani bu yakuni bayramona tugayapti. Men shundan xursandman. Yana o'sha muammolaru, lekin liboslari o'ziga yarashib turibdi. Yalang oyoqda chiqqani ham menga ma'qul. Ko'pincha ular haqiqatan ham yalang oyoq raqs tushadi bu tomonlari yonidagi rafiqalari desak agar o'kishi ham juda mos оттеняют друг друга очень хорошо. Shuning uchun bayram muborak, sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Rahmat. Sizga ham bayram muborak, fikrlaringiz uchun rahmat. Mo'lida opa, siz to'g'ri Hindistonga ketavering endi. Juda ham yaxshi. Menga ham ma'qul keldi. Ayniqsa mana qizchalar, bolachalar juda chiroyli o'ynashdi. Yaxshi, zo'r. Men mana shu shouga kelganimdan juda ham xursand bo'ldim, ochiqchasi. Kimki chiqmasin, mana shou balet bo'lsa, raqs guruhlari bo'lsa, hamma shu ishtirokchi uchun qayg'uryapti-da, befarq emas.
mana shu narsa menga juda ham yoqdi. Hattoki bular bir-biriga qaysidir ma'noda raqib bo'lsa ham, lekin oldinrochiq, zo'r deb bag'riga bosa, mana shu munosabatingizlar meni juda ham quvontirdi. Ming rahmat sizlarga shu chiroyli sof ko'ngil uchun, bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun nima hozir ko'rdim. Asqarjon Семиз он сізге. Ана баллана ам ету арды, за охоры да етерла деген баллана. Шерзат аке, сіз етмен балла фақат. Бұл, авалон бар шу мөджіза, санам рақс, ансамбле, кәттекон рахмат. Бұл, толдырып тұрды сахнаны. Қайылман, Амитаб Батчанге, адин кәдіна мөқшаген сіз. Оны хан сізге ем кәттекон рахмат. Хақиқи ушым. Мухитти бердилар. Худди ўша кинони, Амитаб Бачан ўйнаган кинони худди 10 ди кўргандек бўлдим-да. Раҳмат. Маладес. Раҳмат. Демак, актёр кўрсатувини давом эттирган ҳолда энди барча иштирокчиларни саҳнага таклиф этамиз. Уларни ҳозир ҳакамларимиз баллар билан таништириб ўтишади. Марҳамат, иштирокчилар саҳнага. Birinchi ishtirokchimiz Shahzod Ibadullayev, ya'ni Toto Kutunyo obrazi uchun qo'yilgan ballar, marhamat. 7 ball. 8 ball. 10 bonus bilan. Qoyil, qoyil. Sherzodaka 10 ball. Ikkinchi ishtirokchimiz Sarvar Mirzalimovga qo'yilgan ballar. 7 ball. 10 ball, 10 ball. 10 ball. 10. 10 ball. 10 ball. Qoyil, 10 ball. Uchinchi ishtirokchimiz Madina Tolibovaga qo'yilgan ballar. 10 ball. 7 ball. 8 ball. Madinaxon, keyingi ko'rsatuvda yana ham, xo'pmi? Mani yuzimni yerga qaratmang. 10. 4-chi ishtirokchimiz Davron Kalbayevga qo'yilgan ballar. Dilnozaxon aytgandek, biroz bonusi bilan 10 ball. 9 ball. 10. 10 ball. 10 ball. 5-chi ishtirokchimiz Muhammadali Mahmudovga qo'yilgan ballar. 8 ball. 9 ball. 10. 10 ball. Navbatdagi ishtirokchimiz Sardor Abdumannonovga qo'yilgan ballar. 10 ballar qatoridagi eng haligi baquvat 10 balldan bittasi mana shu Sardorbek Ummon guruhiga. 10 ball, rahmat. Arzisiz, arzisiz, yashang. 10 ball. Semiz 10. Zohidga o'xshaydigan 10. Obidjon Nasriddinovga qo'yilgan ballar. Obidjonga 9 ball. 10. 10. 10 ball. Keyingi ishtirokchimiz Maftuna Xolmurodovaga qo'yilgan ballar, ya'ni Mavluda Asalxo'jayeva obrazi uchun. 9 ball o'rinli bo'ladi, 9 ball. 10 plus, ha. Rahmat, 10 plus. 10. 10 ball. 10 ball. Rahmat. So'nggi ishtirokchimiz Asqar Umarxon uchun qo'yilgan ballar. Men bonus bilan 10 ball. 10 ball. Xuddi shunaqa davom eting. 10. Peshinasiga xoli bilan 10. Rahmat. Bugungi aktyor ko'rsatuvini eng yuqori ballarini egallagan ishtirokchilar bu Sardor Abdumannonov bo'ldilar va Asqar Umarxon. Bugun aktyor ko'rsatuvida o'zgacha burilish, ya'niki aktyor ko'rsatuvini ishtirokchilari guruhga bo'linadi. 9 ta ishtirokchi 3 ta ishtirokchidan 3 ta guruhga bo'linishadi. Bizni aktyor ko'rsatuvini kuchli uchligiga kirgan ishtirokchilar. Xo'p, Sardor aka, sizdan boshlaymiz. Raqam aytasiz, o'zingizga 2 ta ishtirokchi tanlaysiz va 3 ta ishtirokchi bo'lasizlar, bitta guruh hisoblanadi bu. Tushunarli? Tushunarli. Tushunarli bo'lsa, qani raqam tanlaymiz. Mayli, shu o'rtadagi 2-chi raqam. Maftuna. Xolmurodova Maftuna sizga tushdilar. Ana endi 2-chi ishtirokchini tanlaysiz. 3-chi raqam bo'la qolsin. 3-chi raqam. Obid. Nasriddinov Obid. Tabriklaymiz sizlar. Sizlar bitta guruh bo'ldinglar. Ana endi hozir qolgan guruhlarimizni aniqlab olamiz. Davron. 1-chi raqam. Xo'p, 1-chi raqam. Muhammadali. 2-chi ishtirokchini tanlang o'zingiz guruhingizga. 5. 5-chi raqamni tanladilar.